Assalomu alaykum hammaga. Bugun Qo'qon 1912 Navbahor uchrashuvi 16-chi tur doirasi bo'lib o'tarkan. Aytganda bu uchrashuv haqida qisqacha fikrim. Bugun Qo'qon mag'lubiyatga uchramasi mumkin. Ya'ni ikkinchi davra yaxshi boshlagan jamoa, lekin Navbahor g'alaba qozonib ketishi ham mumkin, chunki birinchi o'rin ketmoqda. Agar Navbahor yutib ketadigan bo'lsa, Qo'qonliklar afsuslanmashi kerak, lekin Qo'qon 1912 jamoasi yutsa, Navbahor albatta juda kuchli afsuslanishi kerak. Bugungi o'yinda men Qo'qonga muxlis qilsam-da, lekin ikkala jamoadan durang kutib qolaman. Mayli, durang bo'lsa ham mayli, lekin muxlislardan tartibimizni so'rab qolaman, lekin yaxshi zo'r o'yin bo'lishi kutilmoqda. Hammaga xayr, sog'-salomat o'yinlar, yoqsa like bosinglar. Podpiskani ham bosib qo'yinglar.